Onası, çayın tayyor mu? Assalamu alaikum. Yaxşı dam oldunuz mu? Şu kelleyi saharlayıp turib olishingizni bilib, mana çaylarni tayyorlab qo'yibman. Aleyküm assalam onası. Kechqurun kelganimdan keyin yertoliga tushgandim. Ro'zg'orimiz ham ancha to'kilib qopti onasi. Bu kartoshka piyozlarimiz İyi. İyi. İyi bu. Hatın diğeri pul pul diye vergenden kura bunda irri üstü başı giyen kara boysa da kelganingda na bir chiroyli kutib oladi na bir ovqat beradi kiyim kechagini-ku mana ahvoli o'zi mana shunga uylangan men ahmoq bundan ko'ra toq o'tsam bo'lmasmidi.
Ya, mana taksiga buyurtma ham keldi. Yaxshi bo'ldi. Mahallaga yaqin joyda ekan. Qani amin. Allohim. Fayzini barakasini bergin. Alloh akbar. Assalomu alaykum xolajon. Va alaykum assalom. Taksi buyurtma qilganmi deylar? Ha, buyurtma qilgandik. Kelinim tezroq ko'chaga chiqing, mashina yetib kelib qoldi dedi. Ha, to'g'ri aytgan ekan. Ha, to'g'ri aytibdi xolajon, to'g'ri aytibdi. Qani marhamat. Ha, chiqa qol bola. Va alaykum assalom qizim. Nevaram bilan bozorga ketyapmiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Bir bozor aylanib kelay debsiz-da xolajon. Ha. Endi men sizga aytsam, bugun katta qizim nevaralarim bilan mehmonga keladigan. O'shanga meva-cheva olib chiqaylik deb ketyapmiz. Bu kichkina nevarangiz bilan birga ketayotgan ekansizlar. Bu charchab qolmaysizmi, xo'p xolajon? Hoy. Siz ham shu o'g'limni gaplarini gapirasiz-a? Sizga aytsam, meni uyga qamab qo'yishgan. Hech yoqqa chiqarishmaydi. Ha, men ham odamman. Bunday ko'chaga chiqib, aylanib kelgim keladi. Kelgim bozorga tushib, ko'ynim tusagan narsani bunda haligi savdolashib olgim keladi. Yo'q, bu bolaga tushuntirib bo'lmaydi. Ha, men sizni tushundim, xolajon. Men sizga aytsam-chi, bu bolalarim meni ko'chaga chiqarmaganga yarasha, agarda ro'zg'orda biror kamchilik bo'lsa, g'irr etib ko'chani nariga betidagi do'konga kirib, hamma narsani sotib olib, uyga olib kirib qo'yishadi. Mana ro'zg'or but bo'ldi deydi. Axir u yerda hamma narsani narxi yozib qo'yilgan bo'lgandan keyin o'sha narxga oladi, tamom assalom. Ha, bozorda bo'lsa savdolashib olinadi. Otam bozor, onam bozor deb juda to'g'ri aytishgan ekan. Men sizni tushundim xolajon. O'zingiz bir bozorni ko'rib, ob-havosini bilib, narx-navolarni ko'rib, o'zim narxlashib, savdolashib olib kelay debsiz-da. Ana shundan o'zingiz xursand bo'lsangiz bo'ldi xolajon. Ha, shunday deysan u bolam. Men hali qarichilikni bo'ynimga olish niyatim yo'q. Ha, shuni bolalarimga tushuntira olmayapman-da. Ilohim, bizga ham xuddi sizdek qarib yurish nasib qilsin xolajon. Bolam, tanangda quvvat jo'shib, mana bilaging kuchga to'lib, seni idrok, aql idrok sira ham tark etmasin. Aylanib ketay sendan. Rahmat xolajon, rahmat. Aytganingiz kelsin. Xolajon, mana manzilga ham yetib qoldik. Ha. Endi bolam nech pul bo'lar ekan bu? Yo'l kiramiz, a? Aytsang, men. Xolajon, qo'ysangiz. Duo qilib qo'ysangiz bo'lgani xolajon. Duo sendan aylansin bolam. A, shundoq ham duo qilaman. Undan keyin bolam, shopir bolam, senga maslahatim. Barakangni uchirib, o'zingni nasibangdan qaytmagin. Mana men bugun nafaqa pulimni oldim. Pulim ko'p, bugun boy bo'lib qolganman. Aytaver, nech pul to'layman? Xolajon, mana endi farzandlaringizni ham tushungandek bo'layapman. Ularni ham rosa shunaqangi gaplar bilan boshlarini qotirsangiz kerak, a? Ha, mayli xolajon, siz bugun ertalabdan birinchi mijozsiz. Ha. O'shaning uchun pochinga o'zingiz ko'ngildan chiqarib berib ketavering. Mana 15 ming so'm. Rahmat xolajon, rozi bo'ling. Bo'ladi, bo'ladi. Xudo barakasini bersin. Mayli. Omadingni bersin bolam. Rahmat xolajon. Qani tusha qol, nevaragini ham tusha qol. Ayni sog' bo'ling. Yo'llaringda xatar bo'lsin bolam. Yuroq.
Oh, mana telefonga yana xabar keldi. Ukajonim. Nimaga? Bir mijoz chiqdi, yo'limizda ekan. Ovosak bo'ladimi? Ya, bemalol aka, olavering. Ta ham yaxshi. Men bu ham eshitib ketaman. Aleyküm as-salam. Bu... Mehmonxona gəmi deyimən? Ha, o yerdə mehmonxonada menedjer bəb işləyimən. İltimas, tez rəxnədə siz işgi keçik alayım. Xop, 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 mənə kettik. Oğlum, bu sürəgənlə aybi yox deyişədi. Oladigan maoshingizam yaxshigina bo'lsa kerak a? Albatta. Rus, arab, ingliz tillarini mukammal bilaman. Shuning uchun ham jamoadagi eng katta maoshni o'zim olaman. Ey, yashang. Til bilgan el biladi degan naql bor dono xalqimizda. Kasbingizni orqasidan topayotganlaringiz faqat yaxshi kunlaringizga buyursin. Rahmat. Ve bana şu yüzden 10 gün kaylamız. Ha, navigator kursatıp durdu. Bana şu tizimini işlep çıkarırlar, bereket topuşsun. Bir kilometreden tartıp, tam metre geçe anı kursatır ya. Oğlum, bana siz İngiliz dilini yaxşı düşünerek siz. Benim telefonumda İngiliz dilində hər xil xəbərlər gəlir. Mən İngiliz dilini bilməsəm, mənə şunu mənə tərcümə qıb verə alasınızmı? Qan, görüş. Yo, bu terminləri yaxşı bilməsəkəmmə. Mən mehmanxonada işlətilədigan sözləri yodlaganman xolos. Şuna kasiyen bularken de. Aman. Bana manzırgıya mı yetip geldik? Benden kaçı buldu? Sizden mi? Hop, sizden 13.500'sün. Bu hamma yoq tanga bo'lib ketibdi-ku o'g'lim. Yiriroq qog'oz pullaringizdan yo'qmidi? Aka, bu ham pul. Eshingizdan chiqaring. Mana, to'g'ri aytasiz. Marhamat. Sog' bo'ling. Qarang. Bir xovuş tenge verip gitti. Uğur gildim. Sen de hangi tır bilgen, menedjerde. Vay bunu sepken atırıkı nefesim mi boğu vardı? Yapırmayın. Şimdi bu salonlayan bir şamallatmasak bu meyde şekilli. Thank you.
vaqt soati keladi, hammasini qiladi o'g'lingiz. Ha, agar kutadigan bo'lsa, shunday yaxshi qiz qo'ldan ketadi-da. Sevgani bor ekanmi bu pismoqni? Ha-da, bor ekan. A yaxshi qizning xaridori ko'p bo'ladi. Voy, so'rab kelganlarni keti uzilmayotgan ekan. Sovchilar turna qator deb qo'ya qol. Xuddi shunday. Tushunarli. Unday bo'lsa, kattalar bilan bir maslahatlashish kerak onasi. Voy ada jonisi, siz kelganingizcha hamma ishni pishirib qo'ydim. Xola jonlarga, amma jonlarimizga, hattoki oyjonga ham aytib qo'ydim. Xullas, hammasi xabardor, hammasi xursand. Haligi etishadi-yu, xayrli ishi, xayrxohi ko'p bo'ladi deb. Iya. Bu onasi? Men o'zimni uyimda bo'layotgan yangiliklardan eng oxiri bo'lib o'zim xabardor bo'layapmanmi? Dada jonisi, shunday desa ham bo'ladi. Ha, yaxshi. Bu kelin bola o'zi qayerda turar ekan? Ota-onasi kim? O'zi nima ish qiladi? Voy, qiziqmisiz? A shu yoshida nima ish qilardi? A hali o'qiydi-da. O'g'lingizni kursdoshi-yu. Ola. Xuddi men o'g'ling bilan har kuni oliygohga borib, birga-birga o'qib kelayotganday gapirasan-a? Voy, onasi. Ha, bilmaganimdan keyin surishtiraman-da. Ha, endi erta kelaversin-chi, adajonisi. Haligi ammajon, oyjonlar bilan borib, hammasini surishtirib, bilib kelamiz-da. Ha, yaxshi. Endi bizdan nima xizmat onasi? Siz endi to'yga mulla jiringlarni yig'ib tursangiz bo'ldi. Bu otalar faqat pul topib kelishu pul berish ekanda ish, ha? A yo'q, ha. Unaqa shubha gumonlarga bormang. Onasi. Mullajiring deganingiz esimga tushib qoldi. Mana senga. Do'konga chiqqanda ishlatib orasida. Voy, nima balo? Ko'chada kvas, murs sotib keldizmi deyman? Onasi, nimaga undaqa deysan? Ha, endi bu tangalarni ko'rib gapiryapman-da. Agar bilsang, kirakashning mashinasiga bir kunda turli tuman odam o'tiradi. Ha, endi o'shalarni ataganini olib, yig'ishtirib senga olib kelyapman-da, xotinjon. Hay, tovba, adajonisi. Ha, shunaqa tanga bersam olaverdingizmi? Axir bu ham pulku. Voy. Agar bilsang. Odamlar mana shunday qilib boyishadi. Voy, har bir tiyinni qadriga yetib, tejab ishlatsang, ana o'shanda biring ikki bo'ladi onasi. Voy, erimni faylasfona gaplari boshlandi-yu, a? Mayli, qani, oling. Men bu uzumlardan, mana bu qovunlardan, olxo'rlardan oling. Ataylab siz uchun sara-sara mevalarni keltirib qo'ydim. Rahmat onajonisi. Oling. Baraka toping. Vaqtim allamahal bo'lib qoldi.
yo'lovchiyam Chinozga borar ekan. Shuni bekor oldimmi-kana? Farzandim qatori qizga gap otib bo'libmanmi? Shunchaki vaqt allamahal bo'lib qoldi. Uyda ota-onang xavotir olmaydimi deb so'ramoqchiman xolos. Ota-onam allaqachon o'tib ketishgan. Xavotirlanishmaydi. Xavotirlanadigan odam yo'q. Так что, amaki, siz ham xavotirlanmasdan jimgina ketavering. Alloh rahmat degan bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Tomog'im qahrab ketdi. Do'kondan suv olib chiqay. Amaki, menga ham suv olib qoling. Keyin uyga borganda pulni hammasini bitta qilib beraman. Ha, mayli. Chol. Insam qotadi deydi shunaqa cholligi. Qachon yetib borar ekan mana? Mana. Rahmat. Uzr. Nega uzr so'raysiz? Qo'lim tegib ketdi qizim. Iltimos, hadib qizim deyavermang. Jonim desangiz ham xafa bo'lmayman. Menga qara. Tana tush mashinamdan. Voy, hazillashdim, amakijon. Iltimos qilaman. Buyurlarda meni tashlab ketmang.
Yurda yovvoyi itlar yuradi izg'i. O'shaning uchun qo'rqaman o'zim. Agar qo'rqsang, jim ketgin. Uyalmaysanmi otang qator odamga shunaqa degani? O'zi senga o'xshaganlar o'zbek qizlarini shaniga dog' tushirib yuribdi. Ota-onang o'tib ketgan ekan. Bunda o'zingga qarab aqlingni yig'ib yursang bo'lmaydimi? Axir seni bu yurishingga ular go'rida tik turishadi-ku. Shu haqida ham hech o'yladingmi? Allo. Labay jonim. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, yo'ldaman. Tog'omlar bilan ketvomiz. Buvimni ko'rganim. Oz qoldi. Uyimizga yetib qoldim. Bu jonimni duolarini olmasam bo'lmaydi. Ha. Aytgancha, sizga aytadigan ko'p yaxshi gaplarim bor. Uyga yetib oling. Bahurcha o'tirib gaplashamiz. Xo'p, o'zim telefon qilaman. Xo'p, assalom. Mana, aytgan joyinga ham yetib keldik. Qancha bo'ladi, amaki? 98 ming. Yaxshi. Hozir yonimda pulim kamroq edi-da, uydan olib beraman, maylimi? Mayli, faqat tezroq. Xo'p. Sharmanda. Qanday qilib bularni yer ko'tarib turibdi ekan? Kechada balo bormidi shu tomonlarga kelib. Xudo bir asradi. Axir kuni bo'yi topganim ham o'zimga yetar edi-ku. Qanoat qilmadim, qanoat qilmadim. Onam aytardi-ya, shomdan keyin aqli bor odam ko'chaga chiqmaydi deb. Bu qizni shalla qiligini qara. Xudoyim bersin seni jazoingni. Sharmanda. Thank you.
Assalomu alaykum, adajonisi. Turdingizmi? Ertalab meni uyg'otmagin. Dam olaman deganingizga uxlayotgan bo'lsangiz kerak deb o'ylagandim. He, onasi, mana bu miyi uxlamasa chatoq ekan. Shu kunlik odatiy rejimga o'tib qoldimmi deyman. Ko'zimni yumib yotdim, yotdim. Uyqum kelmagandan keyin chiqib kelaverdim. Ha, mayli. Hozir choy qo'yaman. Birgalashib choy ichib olamiz. Bu kelin olaman deb o'zingni kelinliging ham esingga tushib ketdimi deyman-a, onasi? Nimasini aytasiz? O'zi ro'zg'or ishlarini ham ancha tashab qo'ygandingda, dangasa xotin bo'lib. Va senga hamma yog'ini saranjomla, tozala deya berib, og'zim tolgan edi. Jazoying bitta kelin olish ekanda. Buni vaqtliroq bilganimdami? Allaqachon bu ishni hal qilib qo'ygan bo'lardim onasi. Nimasini aytasiz adajonisi? To'yga tayyorgarlik qilay. Uylarni oz-ozdan hamma joylarini tozalay deb harakatga tushib qoldim-da. General ne uborka degan onasi. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi adajonisi. Mana shu ishni yaxshi qilsan. Faizli uyga farishtalar keladi, derdi onam rahmatli. Hamma joyini tozala. Tag'im yangi kelinni oldida uyalib qolmagin. Xo'p, bo'ladi. Hayya, kechagi ishlarni bir so'ray degandim. Qo'y onasi. Shu kechagi ishni umuman menga eslatma. Mana shu kechagi ishni qancha tez unutsam, shunchalik tez o'zimga kelaman. Ha, mayli, mayli. Qo'y, yuragimni siqmagin onasi. Ha, mayli, mayli. Baxtimga sog'man bu sez bo'ldi-da, jonisi. Sog'man. Sen xavotirlanma onasi. Yaxshisi sovchilikdan gapir. Nima yangilik? Qiz bizga ma'qul. Hammamizga yoqdi. Bizni suqsurdek o'g'limizga qiz uzikki ko'z qo'ygandek mos ekan. Onasi. Olabi. Shu anchadan beri senga bir gap aytaman deb. Voy. Ke, voy qizim. Voy, Oysha qizim. Yaxshimisiz, Karim aka? Rahmat qizim, o'zing yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Ke, kira qo'ting. Oysha qizim, qara. Bu Xizrni yo'qlasam bo'lar ekan. Hozirgina lab juftlab endi seni eslab turgan edim. Shunaqa ham rahmat. Haligi bu jonim chiqarib yuborgandilar. Bu kalapocha dadajonimni ruhlariga bag'ishlab qilgandik. Shunga sizlar ham yeb duo qilib qo'yasizlar deb olib chiqqandim. Voy, o'zim o'rkilaysandan. Bir pasta bir yil ham o'tibdimi ya? Oysha qizim, dadangni joylari jannatda bo'lsin. Sendek farzandni tarbiya qilgan. Ilohim jannatlarda javlon ursin qizim. Rahmat kattakon amaki, aytganingiz kelsin. Mayli, endi men chiqa qolay. Biznikiga ham chiqinglar. Voy, o'tir qizim. Yo'q, mayli. Chiqinglar biznikiga. Rahmat. Bu joningizga salom aytgan qizim. Xo'p bo'ladi, rahmat. Mayli, xo'p, xush kelibsan, yaxshi bor. Pasta bir yillam o'tibdi-ya. Hayya, boya nimadir demoqchimidingiz? Gapingiz chala qoldi. Onasi. Mana shu otasidan ayrilgan Oysha qizimni kelin qilsak bo'lmasmidi demoqchi edim.
Mayli bo'lmasam, sen ham Timurning oldiga bora qol. Mayli, yaxshi boring. Mayli, yaxshi e'tibor jonim. Men sen o'ylagan ana o'ylardan emasman. Shoshmay tur hali. Sizga lol qolish kerak. Juda ham do'yrak qiz ekansiz. Rahmat. Menga kechagi qutqaruvchida jonbozligingiz juda ham yoqdi. G'ururlanib, faxrlanib ketdim. Siz aravani quruq olib qochmasdan o'sha mashhur mehmonxonaga meni qachon ishga joylab qo'yishni o'ylang. Albatta. Bugunoq borib gaplashaman. Siz xavotir olmang. O'zingizni jamoaning yangi a'zosiman deb hisoblayvering. Men hoziroq qo'ng'iroq qilaman. Unda. Xo'p, yaxshi. Bora qoling. Gaplashdingizmi? Ishqal. Ha, rostdan. Yaxshi-ku. Assalomu alaykum, boy xolajonim. Va alaykum assalom, bolam. Xolajon, meni tanimadingiz-a? Tanimay o'tiribman, bolam. Men 3 kun avval sizni nabirangiz bilan birga bozorga oborib qo'ygan shofyorman. Bolam, voy senmi deng, tanidim yetanamonmisan, omon-esonmisan. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, xudoga. Nima qilib bizni mahallalarga kelib qoldingiz? Ha, qarindoshlarimni yo'qlab keldim. Bu Oyshalarga qarindosh bo'lasizmi? Ha, qarindosh bo'laman. Men Oyshani amma buvisi bo'laman. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. O'zingchi o'zing, nima qilib bu setkalarni ko'tarib yursan? Mashina qani? Mashinam ustida xolajon. O'zim do'konga chiqqan edim. Ha. Mana nariga xonadon bizning xonadonimiz bo'ladi xolajon. Havoni eshigimi? Ha, ona eshik, o'sha eshik bizning eshigimiz. Hozirgina bir kelishgangina yigit o'sha yerga kirib ketdi-ya. Ana o'sha kelishgan yigit meni o'g'lim bo'ladi, xolajon, Atxamjon. Ha. Voy. Oysha kelib qoldi. Assalomu alaykum, omak, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, bo'ljon. Va alaykum assalom. Etanomamizdan, omon-esonmizdan, bola. Yaxshi, uzr sizni kuttirib qo'ydim, nonga chiqqan edim. Hech qisi yo'q. Amakijon, siz yaxshimisiz? Rahmat, qizim. O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Keling, qo'lingizni bering, bo'ljon. Bo'lmasa, men ichkariga kirib turaman. Mayli. Mayli, chiqinglar bizanikiga. Xo'p bo'ladi, xo'p qizim. Xo'p. Malikalarday chiroyli kiyim bo'ldi. Xolajon, meni o'g'lim bilan Oyshaxon rosa bir-biriga munosibda. Voy, bolam. Taqdirda, taqdir bilib bo'lmaydi. Ilohim bo'lsin, ilohim bo'lsin. Xo'p, biznikiga ham chiqing xolajon. Xo'p. Xo'p, xo'p.
abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Voy, o'g'rivachcha. Alo? Militsiyami? Ha. Meni kartam. Oğlum? Tabi. Sağolun aldın. Ha ha, hamasını aldım. Pulin yetmiş kılıp. Vay, yeterlice pul bergenme. Adası, menge karab olam. Pulli ayamastan, chiroyli restoranlarga olib kirib mehmon qilgan qizlar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Biz onayim bilan anta kafe bor ekan. O'sha yerda bilamiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, jon. Ishlaringga omad. Baraka. O'g'limizni qarang, siqsirda yigit bo'libdi-ya. Ha, endi otasini bolasida, onasi. Voy voy. Tam yuring, ularga xalaqit bermang. Ye? Ha. Songi pushaymon o'zingga tushmagan. Gul yuzli qiz dedim. Oyoqlarim ostida shag'irlayotgan quruq qaqshagan xazonlarga aylandim. Bahorning badalariga ishonib xazon rizqida ko'z ochdim. Ikki suyanch, ikki tog'im, ikki qanotim ota-onamni ham ulgan dedim. Yo'q deb aytdim. Men asli qanday farzand bo'ldim. Faqatgina oson keladigan mol-davlatlarga o'chdim. Mana endi qilgan xarajatlarimga haq to'lash fursati yetdi. Men pushaymonman. Meni kechiring. Otam, onam, bahorim yana qaytarmikan? Xalos. Xalos kutmoqda ko'nglim. Thank you.
shoshgan o'rdak tumshug'i bilan ham orqasi bilan ham barobar suvga sho'ng'ir ekan. Sen ham o'ylamay, netmay shoshqaloqlik qilib bizni juda qiyin vaziyatga qo'yib qo'yding onasi. Man emas, atajonisi, o'g'lingiz-ku, o'g'lingiz shoshgan. O'g'lingga qo'shilib sen ham shoshqaloqlik qilding. Xuddi bu dunyoda boshqa qiz qurib qolganday. Boshqa qizlar ham bor, Karimboy. Faqat ko'zingizni kattaroq oching, atrofga qarashing kerak. Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Bir xabar olay deb chiqdim. Qani o'tang, xolajon. Ha. Omin, tinchlik xotirjamlikni bersin. Shunaqa. Shuning yaxshi o'tirasizlarmi? Siz suzuv bo'lib qoldingizmi? Rahmat. Xolajon, rahmat. Xolajon, esingizda bo'lsa, men sizga aytgan edim. O'g'lim bilan Oyshaxon rosa bir-biriga munosib deb. Ha. Voy, hozir kelyapsam. Ikkalasi qo'sh gaplardek bo'lib bir-biriga termulishib, ana bu yerda gaplashib turishgan ekan. Rostana? Ha. Endi xolajon, gap bunday. Biz tomon bo'lib mana shu yoshlarning kelajagi uchun o'zingiz bir boshchilik qilasiz. Voy. Quda bo'lamiz. O'zi keliningiz bilan hozir shu qulchilikka chiqsak bo'lardi shu qo'shninikiga deb shuni bir mo'ljallab turgan edik xolajon. Ha, shundaymi? Voy. Xudo xolasa men o'zim qamishdan belvoq boylab xizmat qilganim bo'lsin. Bu dunyoning ishlari zar ajoyib ekanda. Allohimning o'zi hammasini avvaldan bichib qo'ygan ekanda. Biz esa shunga ham fahm qilmaymiz. Ojizligimiz ham shundadir.